Assalomu alaykum azizlar, hamkasblar, qadrdonlar, aziz YouTube ahli. Bugun sizlar bilan Kamina Sanjarbek Zokirov, ya'ni Sanjarbek studiyasi bilan birga. Xo'p, bugun agar kanalimiz yangi bo'lsa, podpiska tugmasini bosib qo'yinglar, chunki yangi videolarimiz borish uchun qo'ng'iroq tugmasini ham bosishni unutmang. Xo'p, bugun sizlar bilan oldingi darsimizda yoki oldingi videorogimizda mana shu nastroykalarni o'rgangandik. Bugun yana ham qo'shimcha nastroykalarimiz bor. Endi panellarni o'rgatish shart emas. Mana bu misol uchun qaychi, o'chirg'ich hamma biladi. Buni YouTube'ga kirsangiz kerak bo'lsa yuzlab, minglab videolar bor. Bizga asosiy kerak bo'ladigan narsani o'rgatib ketyapman bu yerda. Bu yerda tak, obunaji tugmasi bo'limiga kirsak, bu yerda bizda nastroyka bor. Hop, nastroykaga kirganimizda bizga bu nimaga kerak? Bizga o'sha Zuko kartamiz tushishi uchun mana shu yerda nastroyka bo'limlari bor. Hop, birinchi o'sha QBS'ni farqi yo'q, nechasini ustunga qilsangiz ham, 4dan to 10gacha ustunga qilsangiz ham mana shu nastroykalarimiz bor. Misol uchun yoqqaningizda mana shu audio track Drex o'zini driveri bo'lib turadi. Bizga o'zini driver ishlamaganligi uchun. Endi agar sizda Zuko karta bo'lmasa, mana shuni ishlataverasiz, chunki Zuko karta bo'lgani yaxshi, chunki zadeshkalar ham ko'payib ketishi mumkin. Mana menda imaudio mobil Asio bor, o'shani o'rnatganman, keyin Factrex Asion bor. Xo'p, men imaudioni o'rnatganman, hozir shu ishlab turibdi. Ko'rib turibsizlar, bunda zadeshkasi ham kamroq. Bu degani zadeshka degani o'sha siz bu yerda ovoz yozganingizda sizga keyin ovozingiz kechikmasligi uchun zadeshka sal kamroq bo'lishi kerak. Bu yoqdagi pastdagi nastroyka sizlar uchun ko'p uchun odam uchun juda важ emas. Kerak emas, o'zimga ham ishlatmayman, to'g'risi kerak emas deb turibman. Xo'p, buni qilib oldik, ovozi chiqdi. Endi bizga xo'p, bu yerda kanallar sazat qilgan taqdirimizda ham bizga o'sha nima plaginlar kerak, bir xil plaginlar ustunga qilsanglar chiqmaydi. Keyin topolmay qiynalib o'tiramiz. Xo'p, hozir chunki kanal ochib olaylik. Misol uchun stereo kanaldan ikkita kerak bizga. Mana ikkita ochdik. Endi mono kanaldan xohlagancha ochaverasiz. Hozircha menga bitta yetadi. Mana. Xo'p, pastga tushirib olaman. Bu yerda mana bu yerda ko'rgan bo'lsanglar hammada har xil chiqish uchun bunaqa bo'ladi. Buni qochiladi. Xo'p, qaranglar. Bunda mana shu skripka tugmasi bor, o'sha belgisi bor. O'shani olib tashlasanglar, zadeshka yana ham kamroq bo'ladi. Sizga zadeshka kerak emas. Xo'p, endi biz pluginlarimizni chiqarishni ham nastroykasini ko'rsataman. Bu yerda instruksiyasi bor. O'sha yerga kirsanglar, mana bu yerda nima desam bo'ladi? Plaginlar hozir o'sha ko'rsatganim bo'yicha menyu bo'yicha turibdi. Endi agar sizda o'sha qandaydir pluginlar chiqmay qolgan bo'lsa, uni ham yo'llari bor. O'sha boyagi joyga kirsanglar yoki bu yerda instrumental plugin info degani bor. Ko'rgan bo'lsanglar, plugin info kirsak, bu yerda mana ikki plugin. Mana bu yerda ko'rib turibsizlar, qayerdan o'sha plugin olayotganini ko'rsatyapti. Misol uchun S, ST. Men bu yerda o'zimga hammasini qo'yib olganman. Agar sizlar ham qo'shmoqchi bo'lsanglar yoki ustunlikka qilib turib chiqmagan bo'lsa, dabavit qilamizda. Dabavit qilganimizdan keyin o'shani S dan yoki D dan qayerga ustunlikka qilgan bo'lsangiz, shu narsani sizga ko'rsatamiz. S da turibdi misol uchun. Bu yerda bosib mana mana shu plugin bo'lsa, ustunkini bosib bu yerda chiqadi. Iloji boricha update qilishga harakat qilmanglar, chunki update qilsanglar kompyuterlar zo'r bo'lmay qolsa, kompyuter qotib qolishi mumkin. Keyin baribir bundan chiqib ketish qiyin bo'lib, QBS'lar ishlamay qolishi ham mumkin. Endi har xil ehtimollar ko'p, juda ham iloji boricha buni chiqib ketib, o'chirib boshqatdan kirsanglar, ozgina kirish qiyin bo'ladi, no keyin ham o'sha pluginlar otsa bo'ladi. Undan keyingisi mana F4 ni bosamiz. F4 ni bosganingizda shunda ham ishlamay qolishi mumkin, shunaqa joylari bor.
bu yerda vход, ya'ni kirish chiqish vhodlari bor. Mana ko'r do'stlar, kimdir agar bu yerlarda chiqmayotgan bo'lsa, mana shu yerda mana davavit mana stereogonal stereos mono qo'ysa bo'ladi. Hop. Yo'q, hozircha chiqmay turamiz. Mana ko'r do'stlar, endi nastroyka qo'yganimizdan keyin endi bemalol qo'shiqlarimizni ishlasak bo'ladi. Agar yana kimdir nimadir tushunmagan bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozsanglar bo'ladi. Kommentariyani ochib qo'yaman. Bemalol mana shu kommentariyadan ko'rib o'rganib olamiz. Endi o'zimdan kelib, o'zim mening ham hech kim o'rgatmagan, o'sha videolar orqali o'rganganman. Xudo xolasa, keyingi darslarimizda, o'sha videoroliklarimizda sizlar bilan to'g'risi qo'shiq yozish, o'sha vokal yozishni o'rganamiz. Vokal отработка, сведение hammasini bosqichma-bosqich o'rganib boramiz. Bizdan uzoqlashmang, do'stlarga ham taklif qiling. Kanalimizga yangi bo'lsa, podpiska tugmasini bosishni unutmang.